Telefon pult, videoregistrator. Aka, nima qilgan bo'lsangiz ham o'zingiz uchun qilgansiz, aka. To'g'rimi, aka? To'g'rimi? Siz uchun qilmagan. Hamma narsa narxiga to'g'ri keladi. 4800 so'rayotgan edim, 600 qilsa beraman do'kon. 4300 ga berasizmi? Yo'q, lekin aka. Nechi pulga berasiz? 600 oxiri bo'lsa beraman. 11. 2011. Краска sichi? Toza. Umuman hech qayerda yo'q, a? Qayerga? Safarjoygacha o'ziniki. Narxini qimmat aytyapsiz, aka. Qancha yurgan bu? 90 mingmi? O'ziniki, aka. Yangi чехол, poliklar qo'yilgan. U пробег i qaytmaganmi? Yo'q, aka, tekshirib olaveradilar. Mana bu orqalarning holati. Краска si toza debdilar, yana ko'rsatib tekshirib olasizlar. Metan gaz, 65 talik bomba. 4 ta balon yaxshi holatda, o'ziniki, o'zini oddiy baloni. Motor ходовой ish yo'qmi? Hech qayerga. Bo'lishini ayting, aka, nechi pulga berasiz? 600 qo'yib bering. Yangi qo'yilgan ekan oldilari. 4500 qiling hech bo'lmasa. Naqd pul bo'lsa beramizmi? 150 bo'lsa beraman. 4500 ga, ha? 2012 mi yili? 11. 2011, 4500 ga. Краска si toza ekan.